Hozirlovchi o'shani uzatib ol. Bugungi mahsulotimizda pogrujnoy termostat. Bu sistemada gradus avtomat ravishda kontrol qilishni ta'minlab beradi. Qanaqa qilib? Hozir tushuntirib beraman. Tasavvur qilamiz, bu отопление tizimi, misol uchun bu mehmonxona uchun, bu yotoqxona uchun ketgan tochkalar. Endi bizga mehmonxonaga 30 gradus harorat kerak bo'ladi. Umumiy harorat bo'lsa 50 gradus. Endi qanaqa qilamiz desak, pogrujnoy termostatni nasoska ulaymiz va sozlamasini 30 gradusga sozlab qo'yamiz. Ana shunda mehmonxona uchun faqatgina suv harorati 30 gradus bo'ladi, qolgan отопленияda 50 gradus bo'ladi. Boshqa tochkalarda agar haroratni o'zgartirmoqchi bo'lsak, unga ham pogrujnoy termostat qo'yiladi va mana shu orqali bemalol har bitta tochkani kontrol qilsangiz bo'ladi haroratini. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Benplastga murojaat qilsanglar bo'ladi. Santexnika sohasida qiziqarli mahsulotlarni keyingi videolarda yana o'tkazib olmaslik uchun bizga obuna bo'lib qo'ying.